Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz Urganch tumanida, G'ayuda ferma ko'chada bir qavatli, salkam 300 kvadrat metrda joylashgan hovli joyimiz bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Место sini to'shni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Xiva yo'ldan kelib, Metayandan kirsangizlar, chana bir, hurmatli obunachilar, bir 700-800 metr kirgandan keyin chapga yurib kelasizlar, azizlar. Bu yerda yanında bu yerda ochiq yerlar bor, hurmatli obunachilar. Bu yerda fundament, подушка qilib qo'ydilar. Shundan kelib, chapda yana ikkinchi joy. Salkam 300 kvadrat metrda joylashgan ekan. Ekranda mulkiyasini ham nomerini qo'yamiz. Прямой o'zlari bilan chiqib gaplashib olaverasizlar. Yonboshida место ham qoldirganlar. To'y tashkilda, hurmatli obunachilar, bog'a qozon o'choq o'tirish uchun. Общий 9,5 metrda ekan. 820 joy solingan. Bu tarafini ham ko'rsatib o'tamiz. Xohlasangiz, bu yana mashina kirgizib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Arqayin bir 2-3 mashina sig'adi, azizlar. Yani bu yerlar стяжка bo'lgan. Fasadlari suvoq holatida turibdi. Azizlar, ajoyib xonadon ekan, salkam 300 kvadrat metrda joylashgan. Zo'r место da. Bir yonboshi dokumentga kirgan. Men bilasizlar, to'y tashkilda qozon o'choq o'tirmak edim, ajoyib место bo'ladi bu. To'y tashkilda yaraydigan место da mashina qo'ymak ham ajoyib. Ya bog' ham bor. Зеленый zona, uzumlar ekilgan, daraxtlar ham bor. Bu yoqda кладовка sini ham ega. Yozgi hojatxonasi ham bor, azizlar. Hurmatli obunachilar, hovli joyimizda beri shu yerdan bir zal olaman deb, katta zal tushiraman deb, materiallarni pulni olib, pulini to'lab qo'ydi ekanlar. Xohlasangiz, shuni ham ichida tashlab ketadilar. Короче, sementi, ish qilib, doshi, hamma ishini olib qo'ydi ekanlar, og'och pog'ochlarni. Kelib ustida gaplashib, uvajlarni ham olib qolsangizlar ham bo'ladi, kelib tushirtirib beradilar, pulini to'lab qo'ydi ekanlar. Bu tarafda, hurmatli obunachilar, ichon qismiga kiriladi. Yon tarafdan tashqi qismidan kirib ko'rsatib o'tamiz, azizlar. Bu yerda yana konditsioner ham qo'yilgan. Ichida hamma joyi qoladi. Bir gimgechagina olib chiqib ketadi ekanlar. Qolgan vajlarni tashlab ketadilar. Bu tarafida зеленый zonasi bor. 820 joy solingan, azizlar. Bu tarafi 130mi, shunday qolgan. Gaz va suvdan muammosi yo'q. Kirish eshiklari ham ajoyib demir eshiklardan qo'yilgan, sifatlaridan. Bismillohi rohmanir rohim deb kiramiz. Kirgandan bu yerda dalan qismi eni 4 metr, uzunasi 7-10, azizlar. Oyoq tiylari yog'och pol bo'lgan, bu yoni baland pol. Azizlar, devorlar обой qilingan, потолок lar esa chiroyli qilib, o'rtalarini bo'rttirib, yana gipsokardondan chiroyli qilib qoplangan, fon qilib qo'yibdilar. Devrakini karnizlar qistirilgan, chap tarafimizda раковина lar qo'yilgan, kafellar ham qilingan, azizlar. Bu yerda отопления si demir котёл lar, ajoyib bundan qo'yganlar. Suv счётчик lar ham bor, oyoq tagida gilamlar ham bor, azizlar. Televizorlar bor ikkidan. Bu yerda прихожка lari hamma joyi qoladi. Kiyim-kechakini olib ketadi, azizlar. Qolgan o'zlari qoladi. Yana Wi-Fi'lar ham bor ekan. Internetdan ham muammosi. Eshiklar ham ajoyib eshiklardan. Ko'rib turganingiz, bu hovlimizda, hurmatli boshqa, 4 xona istangizlar ham bo'ladi. Hozir 3 xona aytib qo'ydi ekanlar. To'rtdagisini oshxona qilganlar. Bu yon tarafga ko'chirsangizlar oshxonani, azizlar, 4 xona bo'ladi. Dalandan tashqari zal qismimiz eni 3,5, uzunasi 6 metrlar bor. Salkam devorlar bo'yina ko'rib turganingizdek pardalar osilgan chiroyli qilib, gilamlar to'shalgan, xontaxtalar, ya'ni ustarimiz bor. Xorazmchasini aytganda, azizlar. Bu yerda yana televizorlar osilgan, hamma удобство si bor, konditsioner ham bor. Hurmatli, yozda yoqish uchun konditsioner ham bor. Uyni salqinlatib qo'yaman desangizlar, endi 3,5 metrdan tushgan ekan. Azizlar, xonalarimiz bu yerimiz 3,5 3 размер da tushgan спальня qismi bo'ladi. Profil reyestrlari bor. Hammasi ko'chaga qaragan. Yana oynalari ko'rib turganingizdek plastik romlarni orada 1,5 metrdan ход qoldirib solganlar, azizlar. Bu yerimiz 5 metr, 4 5 metr размер da oshxona. Bu yerga ko'chirsangizlar, katta oshxona bo'ladi, azizlar. Bu tarafini eshik qo'yib beklasangizlar, chiroyli bo'lib turadi. Круглый кухня ni o'tirsangizlar, до потолка chiroyli bo'ladi. Oyoq taglarni полный, azizlar, pol bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, bu tarafida bir спальня si, bu yeri oshxona qilib qo'ydilar. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Bu yerimiz ham shu 3,5 3 размер da tushgan спальня qismi bo'ladi. Bu yerda mana спальня lari qoladigan, profil reyestrlar bor, devorlar однотонный fonda, жалюзи lar osilgan. Aynalar plastik romlarni, azizlar. Ajoyib xonadon ekan, salkam 300 kvadrat metrda joylashgan. Dokumentidan ham muammosi yo'q, dokumenti tayyor. Azizlar, kelib Mulk egasini o'zi bilan savdolashib olaverasizlar. Hurmatli obunachilar, bu tarafimiz oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamiz ham oyoq tiyilari pol. Ya'ni кухонный mebellari, холодильник lari, gaz plita, вытяжка laricha hamma удобство si bor, azizlar. To'g'ri kiyim kechak bilan kelib yashab ketaverasizlar. Hech nima kerakmaydi sizlardan boshqa. Посуда lar ham bor, azizlar. Ko'rpa to'shak hamma o'zi qolgan. Hech nima olib chiqib ketilmaydi. Bu yerdan fartuklar ham qilingan. Кухня mebellarni chiroyli qilib qo'yibdilar. Devorlar однотонный fon, потолок lar plastik. Azizlar, profil reyestrlari bor. Oshxonamiz qizdirish uchun, azizlar. Bu tarafida bog' ko'rinib turibdi. Bog'ga qaragan, azizlar, кладовка lari bor. Bunga bir tovuq boqmoqqa, tovuq, o'rdak, parrandachilik bilan shug'ullanish uchun ham sharoitlari bor bog' taraf qismida. Bu yerimiz санузел, LG kir mashinalar ham bor, azizlar. Oyoq tiyilari kafel, devorlar ham потолок kafel, потолок esa plastik. Vannan ham kattasidan qo'yganlar. Bu yerda unitazlari, bu yerda agusan bayning suvni qizdirish uchun, azizlar. Profil reyestrlar bu yerda ham o'rnatilgan. Bog' qismini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu tarafini, ya'ni зеленый zonasi, yozgi hojatxonasi, yana ko'rsatib o'tganimiz кладовка. Bu yer xohlasangiz parrandachilik bilan shug'ullansangizlar ham bo'ladi, azizlar. Bu yerimiz зеленый zonaga ko'rib turganingizdek mevali daraxtlarni ekib qo'yibdilar. Erik, uzumlarni bo'lni ekkanlar, azizlar. Ajoyib xonadon, salkam 300 kvadrat metr ferma ko'chada, azizlar. Urganch tuman G'ayuda ferma ko'chada bir qavatli, azizlar. 9,5 metr tushgan yenidan. Yonboshida пожарный ход ni место ham qoldirgan. To'y tashkilotida bir qozon o'choq girizmaka, ham mashina qo'yish uchun ham. Dokumenti bunda, azizlar. Tayyor turibdi. Kelib ustida gaplashib olaverasizlar, azizlar. Ining. Dokumenti 100% tayyor. Hamma vaji bor ichida. Hamma uchun tashlab ketadilar. G'alvalari, azizlar, televizorlari, холодильник i, konditsioneri, кухонный mebel, gaz plita, hamma удобство si bor. Internetdan ham muammosi yo'q, internet ham bor. Azizlar, taqib ishlatib beraverasizlar. Hozir bu yerda hech kim yashamaydi bo'lgani sababli Wi-Fi ham o'chirib qo'ydi ekanlar. Hurmatli obunachilar va hurmatli do'stlar, bu yerda bilasizlar, yonboshida bog'cham bor ekan. Bolalarni bog'cha beraman desangizlar, yaqingina ekan. Salroqqa chiqsangizlar, maktab ham bor. Maktab bitta yurib chiqasizlar lekin. Marshrutlardan ku muammosi yo'q, Damaslar o'sib turibdi, azizlar. 10 minutdan Damas yurib turibdi. Xiva yo'ldan kelib kirsangizlar ham bo'ladi. Xiva yo'ldan kelib kirsangizlar yaqingina, azizlar. Ko'p yurmaysizlar hech ham. Narxiga to'xtalib o'tsak, narxi 530 million so'm aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Pastda ekranda mulk egasini nomerini qo'yamiz. Прямо o'zlariga chiqib, kelib savdolashib olishingiz mumkin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.